Assalomu alaykum, YouTube tarmog'i foydalanuvchilari hamda Sharq avtomaktabining onlayn kuzatib boruvchi o'quvchilari. Bugungi video roligimiz hammaga qiziqarli bo'lgan bo'lajak haydovchilar uchun juda ham qiziq avtotest shablonlarini ishlash, to'g'ri ishlash va qoidalar to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Sizlar bilan Sharq avtomaktabi o'qituvchisi Ahmedov Yusupboy. Kanalga obuna bo'lish hamda like tugmachasini bosishni unutmang. Chunki kanalimizda avtomobil boshqarishni tezda o'rganish bo'yicha video darsliklar hamda qoidalar, yo'l belgilari va yo'l chiziqlari bo'yicha darslar bo'lib o'tadi. Trenovkani boshlash bilet 3-chi. Haydovchi o'z harakat yo'nalishidan qat'iy nazar kimga transport vositasini taqdim etishi kerak? Savolni tahlil qiladigan bo'lsak, haydovchi qayerga harakatlanishidan yoki nima qilishidan qat'iy nazar kimga transport vositasini berishga majbur? Birinchi javob: yo'l xizmati xodimlariga. Bu yo'l patrul xizmati xodimlari, ya'ni GAI emas. Yo'l xizmati xodimlari bular yo'lda obodonlashtirish ishlarini olib boruvchi xodimlar hamda yo'l qurilishini ta'minlovchi, xodimlar hisoblanadi. Ularga biz transportni berishga majbur emasmiz. Ikkinchi javob: tibbiyot xodimlariga. Zudlik bilan tibbiy yordamga muhtoj bo'lgan fuqarolarni davolash profilaktika muassasasiga olib borish uchun faqat kechiktirib bo'lmaydigan xizmat vazifalarini bajaruvchi xodimlarga, ya'ni tibbiyot xodimlari, favqulodda vaziyatlar, davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar xodimlarigagina transport vositamizni berishga majburmiz. Javob 2. Ikkinchi savol: qaysi yo'nalishlarda harakatlanishga ruxsat etilgan? Bu yerdagi 4-1-1 buyuruvchi belgisi harakatlanish faqat to'g'riga degan ma'noni beradi. Demak, B yo'nalish aniq javobimizda bor. Endi keyingi masala. Bu 4-1-1 belgisi o'ng tomonda joylashgan, faqat o'ng tomonda yondosh hududlarga kirishga ruxsat beradi. Yondosh hudud bu yo'lga bevosita tutashgan muassasa tashkilotlariga kirish chiqish joylari, yonilg'i quyish joylariga va xonadonlarning eshik oldiga kirish chiqish joylari hisoblanadi. Demak, javob A va B javoblar. 3-chi savol: qaysi belgi qarama-qarshi harakatlanishning usulligi hisoblanadi? Bu yerda 2-ta 2-chi va 4-chi belgilar bizga tanish belgilar, ya'ni savolga yaqin belgilar hisoblanadi. 2-chi belgi qarama-qarshi harakatlanishning usulligi belgisi. Bu belgida qizil tomon ikkinchi harakatlanadi, qora tomon oldin. Demak, bu belgi bizning oldimizdan chiqqanda biz qarama-qarshi tomonga yo'l berishga majburmiz. 4-chi belgida esa qarama-qarshi imtiyozli tomon biz hisoblanamiz. Shuning uchun biz tomon oq yo'nalish, qarama-qarshi tomon qizil yo'nalishda ko'rsatilgan. Bu yerda savol qarama-qarshi harakatlanish usulligi. 2-chi belgi: agar imtiyoz bo'lganida 4-chi belgi bo'lgan bo'lar edi. Javob 2-chi. 4-chi savol: qaysi belgi qoidalarni aholi punktlarida harakatlanish tartibini belgilaydigan talablarni bekor qilinishini ko'rsatadi? Axborot ishora belgilarining 522 va 523 belgilari aholi punktiga kirish hamda chiqish degan ma'nolarni bildiradi. Xuddi shunday belgini ustiga qizil qiya chiziq tortilmagan bo'lsa, bu aholi punktiga kirish hisoblanadi. Qiya chiziq tortilgani aholi punktidan chiqish. Demak, bu yerda 4-chi belgi aholi punktidagi talablarni bekor qiladi. 5-chi savol: o'ngga burilganda shu belgi bilan belgilangan bo'lakka o'tishga ruxsat etiladimi? Javob: agar bo'lak qolgan harakat qismidan yotib uzluksiz sidirg'a chiziq bilan ajratilmagan bo'lsa, bu degani uzuk-uzuk chiziq bo'lsa ruxsat etiladi. 6-chi savol: transport vositalari chorrahadan quyidagi tartibda o'tadilar. Bu yerda 2-ta svetoforni ko'rishimiz mumkin. Birinchisi
asosiy yashil yonayotgan svetofor, ikkinchida asosiy ishorasi qizil, qo'shimcha tarmoqi yashil yonayotgan svetofor. Biz bilamizki, qo'shimcha tarmoqi yashil yonayotgan svetofor asosiy yashilda harakatlanayotgan transportlarga yo'l bergandan keyingina to'xtamasdan, ya'ni qizilga to'xtamasdan harakatlanish imtiyozini beradi. Demak, birinchi bo'lib yengil avtomobil, keyin esa avtobus va tramvay harakatlanadi. Javob 3-chi. Yettinchi savol. Avtomobilning qaysi g'ildiraklari sirpanib tormozlanishga ko'proq moyil? Bu yerda savolni tahlil qiladigan bo'lsak, avtomobilning qaysi shina, ya'ni g'ildiraklari sirpanishga ko'proq moyil hisoblanadi deyilgan? Orqa g'ildiraklar javobi. Sababi, avtomobil yuqori tezliklarda tormoz berganida avtomobil o'qlarida qayta taqsimlanish sodir bo'ladi va avtomobilning oldingi o'qlariga ko'proq yuklama tushish evaziga orqa o'qlar yengillashadi. Shuning uchun orqa g'ildiraklar sirpanishga moyil. 8-chi savol. Qaysi transport vositalarini qatnov qismining chetida ikki qator qo'yish mumkin? Mana shu joyni qatnov qismining cheti deb hisoblasak, bu yerga yengil avtomobil, yuk avtomobil yoki avtobuslar ikki qator qo'yilsa, ular to'xtash qoidasini buzgan hisoblanadi. Yo'l qanchalik katta bo'lishidan qat'iy nazar, yo'l chetiga faqat bir qator qilib transportlarni to'xtatish mumkin. Faqatgina kezavasiz mototsikllar, mopedlar va velosipedlargina yo'lning chetki qismiga ikki qator qo'yish huquqiga ega. 9-chi savol. Qo'l jarohatlanganda kiyim qanday tartibda kiydiriladi? Jarohatlangan qo'lni iloji boricha tebratmaslik, ya'ni qimirlatmaslik zarur. O'shaning uchun kiyimni avval jarohatlangan qo'lga, so'ngra sog'iga kiydiriladi. 10-chi savol. Yuk transport vositasiga shunday joylashtirilish kerakki, u shovqin hosil qilmasligi, ya'ni tovush chiqarmasligi, chang ko'tarmasligi va atrof muhitni bostirmasligi kerak. Javob 2-chi. Mana do'stlar, sizlar bilan shablonlarning 3-chi biletini birgalikda ishlab chiqdik. Kanalga obuna bo'ling va like tugmachasini bosishni unutmang. Sizni juda kutamiz.